Samarqand viloyat bandlik bosh boshqarmasi tomonidan Narpay tumanida aholi bandligini ta'minlash va ko'rsatilayotgan xizmatlar bo'yicha amaliy seminar o'tkazildi. Aholi bandlik va daromadlarini oshirishga har tomonlama ko'maklash, sizlar ayniqsa yoshlar va xotin-qizlar mehnat bozoriga ilk bor kirib kelayotgan bitiruvchilar bandligini ta'minlash bo'yicha yangi ta'sirchan mexanizmlarni joriy etish, ehtiyojmand aholini mehnat faoliyatiga jalb qilishda qulay shart-sharoitlar yaratish, shuningdek, yangi ish o'rinlarini tashkil etgan tadbirkorlik subyektlari faoliyatini yanada rag'batlantirishda shahar va tumanlardagi aholi bandligiga ko'maklash markazlarining alohida o'rni bor. O'tgan davr mobaynida Samarqand viloyat bandlik bosh boshqarmasi tomonidan 53 mingdan ziyod xizmatlar ko'rsatilgan bo'lsa, shundan 30 mingdan ziyod ishsiz fuqarolarning bandligi ta'minlanib, 7 mingdan ziyod fuqarolar kasb-hunarga o'qitildi. Narpay tuman aholi bandligiga ko'maklash markazida tashkil etilgan amaliy seminarda mutaxassislar tomonidan subsidiya ajratish amaliyoti, fuqarolarga xizmat ko'rsatish, fuqarolarni haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilish, ishsiz fuqarolarni ishga joylashtirish amaliyoti mavzularida ma'ruzalar o'qildi. Narpay tumanida joriy yilning o'tgan davrida 3000 dan ziyod xizmat ko'rsatilgan va 1600 nafardan ortiq fuqarolarning bandligi ta'minlangan. Bu yerdagi xodimlar meni ish o'rinlari bilan tanishtirishdi. Hamda menga o'zim Toshko'prik mahalla fuqarolar yig'inida yashayman va o'sha yashash manzilimga yaqin bo'lgan joydan Ko'kota mahalla fuqarolar yig'iniga yordamchi inspektor vazifasini o'zim tanladim. Ular mana shu vazifa bo'yicha menga buyruq chiqarishdi. Aholi bandlikka ko'maklashish markaziga ham juda ham katta rahmat aytaman. Narpay tumanida yoshlarni tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va bandlikka ko'maklash, ularni ijtimoiy himoya qilish hamda bo'sh vaqtni mazmunli tashkil etish maqsadida 74 nafar fuqaroga ikkita yo'nalishda bandlikka ko'maklash davlat jamg'armasi hisobidan subsidiyalar ajratilgan. Narpay tuman aholi bandlikka ko'maklashish markazida bizlarga 2019-yilda davlatimiz tomonidan boshlang'ich qilib 1 milliard 80 million so'm mablag' ajratib berilgan. 2021-yil 9 oylikda bandlik jamg'arma mablag'lari hisobidan 74 nafar fuqarolarimizga 546 million so'm mablag' ajratilib, ularga issiqxonalar hamda sug'orish vositalari o'rnatib berilgan. Bugungi kunda hozirgi fuqarolarimiz ajratilgan mablag'lardan qurib berilgan subsidiya asosida qurib berilgan issiqxonalar, sug'orish vositalaridan fuqarolarimiz yaxshi foydalanib, unumli foydalanib, o'zlarining daromadlarini, kunlik daromadlarini oshirib bormoqda. Tumanning Oqoltin mahalla fuqarolar yig'inda bandlikka ko'maklash davlat jamg'armasi mablag'lari hisobidan 73 million 500 ming subsidiya ajratilib, tikuvchilik yo'nalishida Narpay yorug' hayot ishlab chiqarish kooperativi tashkil etildi va mahalladagi 16 nafar ayollar daftaridagi, 14 nafar yoshlar daftaridagi fuqarolar ish bilan ta'minlandi. Yoshlar daftarida ro'yxatda turardim, shu yerda kooperativ tikuvchi ochildi, ish bilan ta'minlandim. Bir kunda oilamizga o'rtacha hisobda 40 ming 50 ming so'mgacha daromad keltiryapmiz. Ikki smenada ishlaymiz. Yashash joyimizga yaqin, ishlash sharoitimiz yaxshi. Bandlik bosh boshqarmasiga minnatdorchilik bildiramiz. Ish bilan ta'minlandik oilaviy. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerakki, amalga oshirilgan ishlar natijasida 841 nafar ishsiz fuqarolar jamoat ishlariga jalb qilingan. 577 nafar fuqarolar ishsiz deb e'tirof etilgan hamda 435 nafar ishsiz fuqarolar qayta kasb-hunarga o'qitilgan.